Ma'sur akam mana o'zini ishini qilyapti. Hikmatullo ham mana shu yerda. Men ham o'zim ishimni qilyapman. Ulab montaj qilyapman, ikki qator ulandi. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Mana yangiliklarni xohlasa. Mana shu yerda to'ladi. Hop. Mana kelgan yuklarimiz. Hop, tashqarida yana bitta yukimiz bor, u endi keladi. Eng qizig'i, mana tepamiz ham bitta. Bu yerga ham xudo xohlasa lyustralarni ilamiz. Bunaqasi 10 metrga, bunaqasi 6 metrlik mana setkamiz tayyor. Hop. Sekin уборка ishlar boshlanyapti. Bularga baho berasizlar. O'shaga ahamiyatsin, jigar. Qani? Aha. Ikkoviga alohida alohida kulchatir qo'yib qo'yilgan. Qo'yib qo'ydimmi? Vo. Oho, свет imizga disketega bo'lib ketdi bu yog'i. Vacha, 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 vacha bo'lib ketdi bu yog'i. E'tiborlar uchun rahmat katta. Men qildim, yaxshilamayapti, jigar.